Assalomu alaykum. Sun'iy intellekt hamda til modellarining so'nggi yillarda jadal rivojlanishi hisobiga bir qator sohalarda o'zgarishlar kuzatilmoqda. Bugungi suhbatimiz aynan O'zbekistonda sun'iy intellekt rivoji, undagi muammolari va kamchiliklari xususida bo'ladi. Bugungi suhbatdoshimiz Arofat Oxunjonova. Arofat haqida qisqacha gapiradigan bo'lsak, ular tilshunoslar va kompyuter lingvisti hisoblanadilar. Hozirda siz bilgan o'sha mashhur Facebook kompaniyasining mashina tarjimasi bo'yicha loyihalarida faoliyat yurtmoqdalar. Batafsil o'zlaridan bilib olamiz. Arofat, xush ko'rdik. Keling, dastavval o'zingiz haqingizda biroz gaplashsak. Ismim Arofat Oxunjonova. Hozirda Germaniyaning Saarland universitetida kompyuter lingvistikasi sohasida magistratura dasturida o'qiyman. Avval Toshkentda, Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universitetida tarjima nazariyasi va amaliyoti bo'yicha tahsil olganman. Bu soha men uchun juda boshidan qiziq edi, tarjima. Va hozirgacha freelance ishlab kelaman bu sohada, lekin bakalavr o'qish paytida bir nechta fanlar olganman. Kompyuter lingvistikasi, mashinaviy tarjima. Shu fanlar olganimdan keyin menda ko'proq til texnologiyalariga bo'lgan qiziqish uyg'ondi. Chetdan kuzatganimda ham bu natural language processing deb ham atashadi sohani, ya'ni tabiiy tilni qayta ishlash shu sohaga chetdan qaraganimda ham kuzatganimda yangiliklarni imkoniyatlarini ko'rganman, hayron qolganman va kelajakda hech gap emas, tarjimonlarni o'rnini kompyuter egallashi va bizaga faqat insonlarga ular qilingan tarjimani tahrirlash ishigina qolish mumkinligini ko'rganman. Shunda ozgina menda cho'chish bo'lgan va yana qiziqish ham bo'lgan. Shundan keyin qaror qilganman magistratura uchun kompyuter lingvistikasini o'qishni. Hozir kompyuter lingvistikasi dedingiz. Aynan sohangiz bo'yicha qanday amallar ustidan nazoratni yo'lga qo'ygansiz? Kompyuter lingvistikasi bu aslida tilshunoslik, lingvistika va informatika tutashgan soha hisoblanadi. Bunda asosiy maqsad inson tilini mashinaga tushunarli qilish va kundalik hayotda inson o'z tili bilan qanaqa amallarni bajarsa, xuddi shu amallarni kompyuter bajara olishiga ko'maklashish. Qaysi soha vakillari aynan kompyuter lingvistikasini o'zlashtira olishi mumkin? Men nazarimda tillarga yoki dasturlashga qiziqqan har qanday inson bu sohaga o'zining hissasini qo'shishi mumkin, bu sohada o'zini sinab ko'rishi mumkin. Masalan, meni magistratura dasturimda ham talabalar turli xil bakalavr darajalari bilan kelishadi. Ba'zilar menga o'xshagan tarjima sohasidan, ba'zilar tilshunoslik, ba'zilar dasturlash injener bo'ladi, ba'zilari hatto. Kerak bo'ladigan asosiy ko'nikmalar qaysilar? Eng kerakli asosiy ko'nikmalar meni nazarimda baribir tilni tahlil qilishga, lingvistik tahlilga qiziqish va dasturlash ko'nikmalari. Har ikkalasini o'qish davomida o'zlashtirsa bo'ladi albatta. Lekin inson o'zida ham birinchi navbatda mantiqiy fikrlash kuchli bo'lishi kerak, analitik yondashuv kuchli bo'lishi kerak, chunki biz baribir inson tilini mashinaga o'rgatishga harakat qilamiz. Mashina tilini bizdek o'rganmaydi. Ko'pchilik o'ylaydi, mashina insonni tushunishni boshladi. Bu aslida xato da'vo. Aslida mashina tilimizni tushunmaydi, balki o'zini tilida o'ziga tushunarli bo'lgan shaklda, formada uni kodlab oladi va shu kod orqali tahrirlab kerakli masalaga javob topib, keyin yana bizga tushunarli bo'lgan tilda masalaga yechimni ko'rsatadi. Shuning uchun men nazarimda birinchi navbatda juda detallarga sezgirlik kerak, ma'lumotlarga fikrlash kerak va muammoni yechishga qiziquvchan bo'lish kerak inson. Misol uchun chetdan qaraganda o'zi umuman mashinani o'qitish jarayoni qanday kechadi? Mashinaviy o'qitish aslida hozirgi kompyuter lingvistikasini eng so'nggi texnologiyalarni asoslayotgan metod hisoblanadi.
ماشنابی وقتشونه بز انسان کمک دهیم اما اگر شرشمون ممکن با خاطر که خازر کامپیوترل دستورلر مستقل روش دفتران روش ده انسان بله مسیس خام و مستقل برار بیت وظیفانه بجرش ارگانالش ممکن این مهمه بز اولر که کرکلی معلومات لانه بیرم بزه دیتا یعنی کات خجم دیگه اخبارات لانه و اولا ستاتیستیک الگاریتم لارقالی bu deytan organadi va keyin o'zi ko'rmagan axborotlar uchun berilgan vazifani bajaradi. So'nggi yillarda aynan til modellarining portlab chiqishi natijasida juda ko'p sohalarda ayrim ojizliklarni ham kamchiliklarni ham sezdik. Nima deb o'ylaysiz, qaysi sohalar til modellarining ortidan yo'qolish arafasiga kelib qoldi? Misol uchun oladigan bo'lsak, o'sha yirik kompaniyalardan biri Duolingo degan kompaniya ham o'z tilshunoslarini ishdan bo'shatib yubordi. Bunday kompaniyalardan juda ham ko'p misollar keltirish mumkin. Sizning prognozingiz bo'yicha qaysi soha vakillari aytish mumkin qil ustida? Nazarimda birinchi navbatda internet bilan, til bilan va balki grafik dizayn shunga o'xshash sohalarda ishlaydigan insonlarni kasblari xavf ostida bo'lishi mumkindir. Lekin bu uchun ham, ya'ni mashinalar insonni o'rnini to'liq egallab olishiga ham ancha vaqt kerak bo'ladi va bunaqa futuristik kelajak haqida men juda optimistik fikrda emasman. Qaysi soha bo'lishidan qat'iy nazar, men formulada ham insonni ham kompyuterni, mashinani birgalikdagi hamkorligini ko'rish xohlayman. Inson plus mashina bo'lsin. Insonni bu formuladan chiqarib yuborish xohlaydigan kishilarni fikrini qo'llab-quvvatlamayman. To'g'ri, ba'zi kasblar, masalan, dizayn bilan shug'ullanadigan, copywriting bilan shug'ullanadigan, copywriting bilan yoki onlayn jurnalistika bilan shug'ullanadiganlar, ularni ishini hozir bemalol ChatGPT-ga o'xshagan katta til modellari amalga oshirishi mumkin. Lekin bu til modellarini o'ziga yarasha kamchiliklari bor va ularga juda jiddiy e'tibor qaratish kerak. Masalan, birinchi navbatda bu til modellari qanchalik to'g'ri ishlaydi, qanchalik faktni to'g'ri yetkazib beradi. Chunki hozirda til modellari birin-ketin chiqib yotibdi. Har xil kompaniyalar o'zining mustaqil modellarini yaratyapti. Lekin ularni keyin ishlatib ko'rib, tahlil qilib, har xil masalalar ustida sinab ko'rgandan keyin olimlar o'zini fikrini bildiryapti. Bu model juda ko'p gallyutsinatsiyaga uchrayapti. Gallyutsinatsiya degani bu to'qima axborotlarni beryapti bizga. Albatta, ularni qanchalik ishonchli ligini so'roq ostiga qo'yadi, savol ostiga qo'yadi. Intervyudan oldingi suhbatimizda aytgandingizki, til modellari shunchalik jadal rivojlanyaptiki, olimlar uni ortidan kelayotgan muammolarga, kamchiliklarga yechim izlab hali ulgurishayotgani yo'q dedingiz. Uni xavfsizligi hozir qanday darajada va elementar olib qarasak, mualliflik huquqi masalalari qanchalik xavf ostida deb hisoblaysiz? Birinchi navbatda shuni aytib o'tishni xohlardimki, yirik kompaniyalar biror bitta yangilik qilsa, yangi mahsulot chiqarsa, bu sun'iy intellekt bilan bog'liq bo'ladimi yoki boshqa texnologik yangiliklar ijtimoiy axborotda ularni yoritish juda oson. Chunki ularni o'ziga bu narsa kerak, ular targ'ibot xohlaydi, reklama xohlaydi, doim trendda bo'lish xohlaydi. Lekin ilm fanda, ya'ni akademiyada sun'iy intellekt bilan bog'liq qanaqa yangiliklar bo'lyapti, qanaqa olimlar izlanish qilyapti va chiqayotgan katta kompaniyalarni mahsulotlariga yoki xizmatlariga nisbatan qanaqa fikr bildiryapti, ularni yoritish ozgina orqada qoladi. Men shu narsa ozgina xotirga qo'yadi, chunki akademiyaning resurslari ozgina cheklangan. Ularda biror bitta tadqiqot o'tkazsangiz ham, izlanish qilsangiz ham, uni yechimini ko'rsatish uchun vaqt kerak bo'ladi. Ishni ko'rimliligini, samarasini, qanaq natija berganini ko'rsatish uchun ham vaqt ketma-ket sinovdan o'tkazishadi. Maqolalar chop etish kerak bo'ladi. Kompaniya, yirik kompaniyalar esa tayyor mahsulotni, ya'ni end product ko'rsatadi, oxirgi versiyasini ko'rsatadi. Shu bilan ular juda tez e'tiborni torta oladi-da.
Lekin vaholanki universitetlarda, tadqiqot institutlarida chiqayotgan yangiliklarni ham birdek insonlarga yetkazish kerak, insonlar xabardorligini oshirish kerak. Chunki aynan ular hozirda juda ham jadal rivojlanayotgan texnologiyalarni qanchalik xavfliligini yoki qanaqa imkoniyatlari, tavakkalchiliklari borligini to'g'ri tushuntirib bera oladi. Masalan, o'tgan yili noyabrda birinchi marta Londonda sun'iy intellekt xavfsizligi bo'yicha xalqaro sammit bo'ldi. O'tdi DeepMind deysizmi, Google deysizmi, OpenAI deysizmi, Anthropic, XAI, ko'p sun'iy intellekt gigant kompaniyalari qatnashdi. Nafaqat texnologiyadagi vakillar, balki siyosatshunoslar ham, yoki olimlar ham, hatto Yevropa komissiyasi prezidenti, yoki BMTni bosh kotibi Antonio Guterres, bular yig'ildi va sun'iy intellekt istiqboli haqida so'z yuritishdi. Texnologiyalarni kim o'zi asada kuzatib borish kerak, kim nazoratiga olish kerak, javobgarlik kimda bo'ladi? To'xtang, javobgarligidan oldin biz o'sha sun'iy intellekt ortidan kuzatilishi mumkin bo'lgan xavf-xatar haqida birinchi gaplashaylik. O'zingizni prognozingiz kompyuter lingvisti sifatida. Sun'iy intellekt bunaqa jadal rivojlanishi ortidagi eng birinchi masala, jiddiy masala bu axborot xavfsizligi, albatta. Mana masalan, yaqinda New York Times ChatGPT'ni, ya'ni ChatGPT uchun mas'ul bo'lgan uni yaratuvchilari OpenAI'ni sudga tortmoqchi bo'ldi. Nimagaki ular ochiq foydalanishga qo'yilgan ma'lumotlardan tayyor foydalanishyapti. Bunga javoban OpenAI ham o'zining fikrlarini bildirdi. Bu ochiq dostupdagi, ya'ni hamma uchun erkin foydalanishga qo'yilgan ma'lumotlardan foydalanish adolatdan biz xato ish qilmayapmiz. Lekin vaqt o'tishi bilan boshqa taklifni ham o'rtaga qo'ydi. Endilikda ChatGPT'ga o'xshagan katta modellar katta nashriyot, onlayn nashriyot egalariga pul evaziga ulardan axborot sotib olishni taklif qilyapti. Bu endi nashriyot ishidagilarni ham o'zini ma'lumot xavfsizligi siyosatini qanaqa ko'rib chiqish, o'zgartirish yoki nimadir yangiliklar kiritish kerakligini ham taqozo etadi albatta. Chunki unga minglab odamlar yozilgan onlayn nashrlarga ham. Va birinchi navbatda ularni foydalanuvchilarni xabardor qilish kerak. Ular qanchalik bunga rozi bo'ladi, o'zini qaysir ma'noda shaxsiy ma'lumotlarini katta yirik til modelini treningdan o'tkazish uchun foydalanishga rozi bo'ladimi, yo'qmi? Hozirda ko'pchilik muhokama qilayotgan yana bir boshqa katta xavf bu birinchi navbatda sun'iy intellektni eksistensial xavf-xatari. Existential xavf bu oxir oqibat insoniyatni yo'q qilishi mumkin bo'lgan super intellekt, super inson darajasidagi aqli idrok. Bu endi juda uzoq kelajakda prognoz qilinishi mumkin bo'lgan xavf. Lekin ba'zi yirik kompaniyalar egalari yoki hattoki olimlar bu narsani ehtimolini ijobiy baholaydi. Lekin ungacha ancha hali vaqt bor. Va bu vaqt oralig'ida inson o'zini bu narsaga tayyorlashi mumkin yoki umuman rivojlanishni boshqa yo'nalishga burishi mumkin. Hozir mavjud bo'lgan real muammolarni hal qilsak, sun'iy intellekt bilan bog'liq shundagina biz nazorat ostida ushlab tura olamiz ularni deb o'ylashadi. Nima deb o'ylaysiz, O'zbekistonda sun'iy intellektni qaysi sohalarda qo'llashning istiqboli yuqori? Juda ham ko'p sohalarda. Chunki sun'iy intellekt hozir kirib bormayotgan biror bitta inson hayotini jabhasi qolmayapti. Birinchi navbatda ta'lim sohasida degan bo'lardim. Chunki biz o'rganayotgan bilimlar borgan sari juda tez eskirib boryapti. Ularni yangilash kerak va yangi bilimlarni olish uchun yoki biror bitta tilni o'rganaman deysizmi? Biror bitta yangi ko'nikmani,
مثلا دستورلاشنی از نیم. بله خب مثلا خازر سونی انتلیکت بله برگلیکت هم کلیکت عمل گوشش ممکن. البته من بو بله استاد شاگرد آن ناس خیلی در درجه جدی جدی اوزگار کتاد مارچ ماسمان لیکن تعلیم گه سونی انتلیکت جاری اتش اون امکانی در فایده لانش خازر جدی هم دلچسب دار مثلا. Bundan juda yaxshi ijobiy natijalarni kutishimiz mumkin. Yana bitta boshqa soha bu meditsina. Men nazarimda hozir chet elda ham sun'iy intellekt bilan qilinayotgan eng ko'zga ko'rinarli, salmoqli ish tibbiyot sohasida. Bu kasallikning qaysi bir turini aniqlash, diagnozlashga yordam berish bo'ladimi yoki yaqinda o'qidim yangi til modellari endilikda inson uchun juda ham qiyin bo'lgan yangi mikroblar turlarini aniqlashga yoki antibiotiklarni ishlab chiqarishda ko'maklasha boshlayapti. Bu juda ham katta narsa. Va o'ylaymanki, O'zbekistonda ham tibbiyot sohasida sun'iy intellekt imkoniyatlaridan foydalanish boshlash sog'liqni saqlash tizimiga juda yaxshi o'zgarishlarni olib keladi. Nima deb o'ylaysiz, O'zbekistonda aynan kompyuter lingvistikasi ning sifat darajasi qaysi bosqichda yoki qanday kamchiliklarimiz bor? Bu savol men uchun ozgina og'riqli. Vaholanki bu sohaga yangi kirib kelganman. Sifatdan kompyuter lingvistikasi sifatidami? Har ikkala soha jihatidan, chunki hozir aytaman nimagaligini. Bu sohaga yangi kirib keldim. 2 yil bo'ldi o'qiyotganimga. Kompyuter lingvistikasini va tushunaman. Bu O'zbekiston uchun hali juda keng tarqalgan soha emas. Boshqa sohalarga o'xshab, ko'p universitetlarda o'qitilmaydi. Va sanoat o'zida ham, ya'ni industriyada ham hali qilinadigan ishlar ko'p. Lekin men uchun eng og'riqli jihati O'zbekistondagi mutaxassislarni o'rtasida hamkorlikni yetishmasligi. Men hozirda diplom ishim ustida ishlayapman va diplom ishim mavzusi o'zbek tili bilan bog'liq. Tabiiyki, men O'zbekistonga kelib, hozir ta'tilda kirillik mutaxassislar bilan gaplashib, ularning fikrini bilishga intilyapman, harakat qilyapman, networking bo'yapti. O'zimda tug'ilayotgan savollarni ular bilan muhokama qilyapman va juda ko'p ochiq qolib ketgan masalalar borligini ko'ryapman. O'zbek tilida texnologik resurslarni ko'paytirish, o'sha kompyuter lingvistikasi manbalarini ko'paytirish uchun biror ish boshlasangiz, birinchi navbatda o'zbek tilida manba qidirasiz, o'zbek tilida ishonsa bo'ladigan resurslar qidirasiz. Mutaxassis shunda men kuzatyapman. Hali lingvistik jihatdan o'zini javobini topmagan savollar bor o'zbek tilida. Biz hali bu savollarga javob topmasak, qanaqa qilib mashinaga uni o'rgata olamiz? Qanaqa qilib mashina o'zbek tilini tushunishi mumkin, uni tahlil qilishi mumkin? O'z kompyuter lingvistikasida bir necha universitetlarda professorlar yaxshi loyihalar qilishyapti, ajoyib maqolalar chiqarishgan, o'qib boryapman. Lekin baribir bu meni nazarimda yetarli emas. Men o'ylaymanki, agar hech bo'lmaganda O'zbekistonda kompyuter lingvistikasi bo'yicha biror qo'mita, kengash, ilmiy tadqiqot markazi tuzilsa, juda ham yaxshi ish bo'lgan bo'lardi. Va balki iloji boricha chet ellik mutaxassislar bilan qo'shma dasturlar tuzish kerakdir. Aynan shu yo'nalish bo'yicha. Hozir yana til modellarining muammolari haqida yuqorida gaplashib o'tdik. Til modellarining o'sha jadal rivojlanish oqibatida ortidan kelayotgan kamchiliklar ham juda ham ko'p. Elementar qilib aytganda, ularni data centerlari, ma'lumot bazalarining yetishmasligi. Bir ma'lumot o'qiganim, birgina so'rovni amalga oshirishda ham ChatGPT juda katta hajmdagi resursni talab qiladi. Bu chetdan qaraganda ko'zga ko'rinayotgan bir muammoni o'zi. Muammo borki, hamma davlatlar o'zicha yechim qidiryapti. Misol uchun Germaniya bu borada qanaqa yechimlarni taklif qilyapti. Bilishim bo'yicha Yevropada yaqinda emas, ancha bo'ldi o'zi AI Act aktini qabul qilishdi.
bu qanday tartib nazoratni yo'lga qo'yadi? Xo'p, birinchi navbatda siz aytib o'tdingiz, katta til modellari uchun juda katta axborot kerak. Bu yaxshigina muammo. Ularni til modellarini yaratish uchun ularni bekorga katta texnologik kompaniyalargina qilayotgani yo'q, chunki ularda resurs bor, ularda kapital bor. Masalan, yaqindagina Elon Musk o'zini yangi til modelini, Grok degan til modelini yaratganini e'lon qildi. Hali ochiq dasturda yo'q, lekin bu narsa juda qisqa muddatda bo'ldi. Mana boy aytib o'tgan xalqaro sun'iy intellekt xavfsizligi sammitida qatnashib turib, noyabrda, keyin bir necha kundan keyin u o'zini til modelini e'lon qildi. Va u Grok til modeli uchun hamma ma'lumotlar Twitterdan keladi. Twitter bu ijtimoiy platforma. U yerda har qanaqa fikr bo'ladi, har qanaqa yolg'on ma'lumot bo'ladi, toksik ma'lumot bo'ladi, axborot bo'ladi. Bu narsa axborot bilan o'qitilgan modelga qanchalik siz tayyorlanasiz, ishonasiz, bu yana bitta katta savol. Va bunaqa axborotlarni yig'otganda o'zi ular qanaqa fundamental insoniy huquqlarni ham buzyaptimi? Ya'ni axborot xavfsizligi. Albatta bu narsani nazoratga olish qiyin, chunki internetda juda katta hajmdagi axborot ochiq-ochiq turibdi. Va bekorga Italiyada ham birinchi navbatda shu ChatGPT ommalashib ketgan paytda bunga cheklov qo'yilmadi, ChatGPT'ni ishlatishga taqiq qo'yilmadi. Birinchi navbatda bu axborot xavfsizligi uchun. Yevropada ham yaqinda aynan shu masala bo'yicha sun'iy intellekt xavfsizligi bo'yicha qonunchilik ishlab chiqarila boshlandi. Germaniyada azaldan sun'iy intellekt uchun o'zini strategiyasi bor edi. Harakatlash strategiyasi desa ham bo'ladi buni. Ulardagi asosiy masala baribir birinchi navbatda maqsad hozirgi chiqayotgan texnologiyalarni qanchalik to'g'ri ishlashi, xavfsizligini nazorat qilish va undan keyingina ular yetarlicha testdan o'tkazilgandan keyin, sinovdan o'tkazilgandan keyingina bozorga chiqarish ularni. Shuni nazorat qilishni xohlashadi ular. Biror yagona bitta tashkilot, kuzatuvchi tashkilot tuzish va unga ham hukumatlarni, ham sanoat vakillarini jalb qilish, ular bilan birgalikda hamkorlikda ishlash. Aynan O'zbekiston miqyosida oladigan bo'lsak, qanday alternativ yechimlarni taklif qilish mumkin? Aynan sun'iy intellekt nazoratini yo'lga qo'yish bo'yicha yoki hali biz bu narsalarga tayyor emasmiz deb o'ylaysizmi? O'zbekistonda allaqachon sun'iy intellekt uchun texnologiyalar ishlab chiqarila boshlanmoqda. So'nggi yillarda ayniqsa startaplar bilan ham bu narsa jadal rivojlanmoqda. Masalan, Mohir Devni, Mohir AI, Mohira degan texnologiyalarni eshitgan bo'lsangiz kerak. Bu xuddi bizani, ya'ni bizani emas. Bu xuddi Alexa, Siri yoki Google Assistant'ga analog bo'lgan dialog yordamchi, sizga og'zaki axborot beruvchi texnologiya, Mohira degan yoki tahrirchi degan yangi dastur chiqdi. Yangi deb bo'lmaydi, lekin hozirda buni suda ko'p ishlar qilishyapti va uni avvaliga faqat o'zbek tilida yozilgan matnni grammatik va uslubiy jihatdan to'g'irlab berishga xizmat qiladigan dastur bo'lgan bo'lsa, endi buni xususiyatlarini kengaytirib, boshqa masalan, mashina tarjimasi yoki og'zaki matnni, yozma matn, yozma matnni og'zaki shaklga o'tkazadigan qo'shimcha xususiyatlarni qo'shish rejalarida bor bularni. Bu kabi texnologiyalar sekin-sekin ko'payadi mening nazarimda, chunki bunga hozir bizda sekinlik bilan bo'lsa ham ekotizm mavjud bo'ldi, yaratilyapti. Lekin buni huquqiy jihatlarni albatta ko'rib chiqish kerak. Birinchi navbatda bu startaplarni
Mualliflik jihatidan mualliflik huquqi bilan ta'minlashga bunga jiddiy qarash kerak. Bitta loyiha chiqdimi, unga qiziqish paydo bo'layotganini, undan daromad kelishini kuzatayotgan odamlar tezda shunga o'xshash analog loyiha qilib, bu ideyani o'g'irlash kerak emas. Bu shunaqa qattiq himoya qilinishi kerakki, hatto inson bu haqida o'ylashi kerak emas-da. O'zini fikri bilan, o'zini g'oyasi bilan chiqish kerak. Arofat, keling biroz loyihalaringiz haqida gaplashsak, aynan kompyuter lingvistikasi, xususan til modellari bo'yicha o'z loyihalaringiz bormi? Kompyuter lingvistikasi bilan bog'liq loyihalar bevosita menda o'zim hozirgi magistratura dasturimda ham bo'lgan va ishda qozosi bilan ham bo'lgan. Birinchi navbatda hozirgi tahsil olayotgan programmamda turli fanlarni olish davomida biza mashina tarjimasi bilan bog'liq yoki matnlarni ustida lingvistik tahlillar amalga oshirish va ularni og'zaki shakldan yozma shakldan og'zaki shaklga o'tkazish kabi turli loyihalarni amalga oshirganmiz, lekin bular baribir bizani ichki guruh talabalar guruhi ichida bo'lgan, ya'ni guruh doirasidagi ta'limiy loyihalar bo'lgan. Ish yuzasidan men metodi, ya'ni Facebook kompaniyasini Seamless M40 degan loyihada bo'lgan. Bu loyiha 100 oshiq tillarda mashina tarjimasini yo'lga qo'yishga qaratilgan. Bu metani, ya'ni Facebookni Seamless M40 degan loyihasi bo'lgan. Unda 100 dan ortiq tillarda mashina tarjimasini yo'lga qo'yish maqsad qilib olingan. Bilamizki, Facebookda ham, Instagramda ham juda katta hajmda postlarda axborot aylanadi va bu axborotlar oqimini tartibga solish uchun ularga yagona avtomatik tarjima tizimi kerak metaga. Ularni shu Lite degan gruppasi bor. Language Translation and Language Technology. Shu guruhga meni o'zbek tili uchun til modellarini o'qitishga kerak bo'lgan axborotlarni baholovchi sifatida, ya'ni men ularga kerak bo'ladigan axborotlar bazasini baholab beradigan, tekshirib beradigan mutaxassis sifatida yollashgan. U yerda loyiha shunchalik katta hajmdagi, nimaki katta hajmda, bir jihatdan tillar ko'p, ikkinchi jihatdan ularni uni imkoniyatlari keng. Bu Seamless M40 modeli bir vaqt o'zida 5 ta vazifani bajara oladi. Birinchidan unga xoh og'zaki xoh yozma ma'lumot bersangiz, sizga o'zingiz istagan shaklda tarjimani yaratib bera oladi. Ikkinchidan u siz qaysi tilda matn kiritganingizni, matnni so'rayotganingizni aniqlay oladi avtomatik. Siz belgilamasangiz ham unga. Bundan tashqari uni yana qiziq xususiyati shundaki, matndagi toksik informatsiyani aniqlay oladi va bu haqida xabar bera oladi. Bu ijtimoiy platformalar uchun juda kerakli narsa. Instagram, Facebook, u yerda masalan insonni haqorat qiluvchi, kamsituvchi yoki nafrat ruhidagi matnli axborotlar bo'lsa, ularni filtrlash kerak bo'ladi. Bu model shu kabi tekstlarni tarjima qilganda, tarjimada shu xususiyatga ega bo'lgan so'z uchrayaptimi, aniqlaydi va bu haqida xabar beradi. Bundan tashqari bu model hozir ish jarayonida bu. Platforma ishga tushirilgan. Platforma ishga tushirilgan, ko'plab tillarda, lekin o'zbek tili esa hali to'liq ishga tushirilmadi. Qiziqarli tomoni shundaki, qozoq va qirg'iz tillari tayyor bo'lgan. O'zbek tili hali ham ishlab berish jarayonida. Mening nazarimda bunga sabab hali til modeli yetarlicha samarali ishlamayapti o'zbek tilida. Ko'proq o'qitish kerak uni, ko'proq axborot kerak. O'zbek tili afsuski biz ingliz tilida ingliz tilida aytadigan bo'lsak, low resource language, ya'ni axborot kam bo'lgan, kam o'rganilgan til. Bu kabi tillarda samarali ishlaydigan til modellarini yaratish uchun ko'proq axborot kerak, data kerak bo'ladi. Axborot qanday ko'rinishda bo'lishi kerak? Axborot ham og'zaki, ham yozma ko'rinishda. Masalan, loyihada mana vazifam til modeli qilgan avtomat tarjimani, ya'ni mashinaviy tarjimani
parallel matlarni olib turib tekshirish. Bu o'zbek tili ingliz tiliga qo'shib, ingliz tilidan o'zbek tiliga ko'rib chiqaman, tarjimada qanaqa xatoliklar ketyapti. Bu xatoliklarning yana darajasi ham bor. Juda ham agar yuqori darajada jiddiy xatolik bo'lsa, bu matnni umuman foydalanilmaydi. Bu o'z-o'zidan axborotning hajmini kamaytiradi. Hozircha o'zbek tilida modelishga tushirilgani yo'q, lekin men uni rus, ingliz va nemis tillarida sinab ko'rdim. Har xil matnlar berib va turli xil topshiriqlar berib, ya'ni bu o'zbek tarjima bo'ladimi yoki berilgan kiruvchi ma'lumotni, ya'ni input deymiz, turli shaklda berib ko'rib, sinab ko'rdim. Yirik tillarda yaxshi ishlaydi, lekin baribir ba'zi kamchiliklari bor. Masalan, model hozircha matnda aralashtirilgan ishlatsangiz, yaxshi tarjima qila olmaydi. Hozir og'zaki axborotlarni olib yig'ganda ham deylik bor katta korpus, og'zaki o'zbek tilidagi so'zlashuvlar korpusi, audiolar. Bu yerda tabiiyki bizning tilimizda rus tili, ingliz tili va boshqa tillarda so'zlar aralashib ketadi. Shunaqa so'zlarni og'zaga kirsangiz ham, yozma kirsangiz ham modelga ozgina qiyin bo'ladi. Qaysi tilda boshqa chet tilida ma'lumot aralashyapti va uni qanaqa tarjima qilishim kerak, shunga qiynaladi. Va ikkinchi jihati siz turli xil yozuvda alifboda ham ma'lumot kiritishingiz mumkin. O'zbek tilida lotin alifbosida yozib turib, keyin yana kirillga o'tib ketsangiz, shuni ham u tanib olish kerak model. Tanib olib, uni lingvistik tahlil qilishda davom etish kerak. Uni kodlashtirib, enkod qilib, keyin yana o'z qaysi tilda dekod qilish, ya'ni sizga tushunarli bo'lgan yozuvda chiqarib berish kerak. Shu jihatdan modelda hali baribir kamchiliklar bor. Ya'ni tillarni aralashtirib ishlatsangiz yoki yozuvni aralashtirib ishlatsangiz, aniqlik darajasi kamayishi mumkin. Lekin bu baribir juda katta model, katta loyiha, katta sarmoya kiritilgan yirik kompaniyani ishi. Va tabiiyki, bu o'zini samarasini berish uchun vaqt kerak bo'ladi. Aytaylik, Arofat Axunjanova. Tilshunoslikdan kompyuter lingvistikasini tanlayotgan paytingizda qaysi muammoni ko'ra oldingiz va qaysi muammolarga yechim izlash maqsadidasiz? Yangi sohaga kirib, ya'ni o'zim uchun bo'lgan muammomi yoki? Yo'q. Misol uchun aynan kompyuter lingvistikasini O'zbekiston miqyosida deylik yoki bir o'zimman til modellaridagi bir qaysi yo'nalishlarga ko'proq ahamiyat bermoqchisiz, qaysi yo'nalishlar ustida ko'proq ishlamoqchisiz? Bo'ladi-ku, qaysidir odam sohaga kirib kelayotganda qaysidir muammoni ko'ra oladi. O'sha muammoga yechim izlayapman deydi. Shu bo'yicha. Hozirda men eng fundamental asosiy masalalardan boshlamoqchiman. Ya'ni o'zbek tili bilan bog'lab. Albatta, o'zbek tilida kompyuter lingvistikasini istiqbolini yanada yaxshilash uchun birinchi navbatda til bilan bog'liq muammolarni hal qilish kerak. O'zbek tilida hali konsensusga kelinmagan, yaxlit kelishuv bo'lmagan masalalar juda ham ko'p. Masalan, oddiy oladigan bo'lsak, o'zbek tilidagi so'z turkumlarini biz qanaqa qilib klassifikatsiya qilishimiz kerak. Chunki bu narsa Yevropada, masalan, ingliz tili uchun yarim asr oldin aniq standartlashtirilgan bo'lsa, bizda hali ham morfologik va sintaksik tahlil qilish uchun o'zbek tilini yetarli xuddi shunday yetarli qoidalar yo'q va buni ustida ishlayotgan mutaxassislar ham yo'q, afsuski. Mana hozirgi diplom ishim bilan bog'liq loyiha o'zbek tilini mashina uchun tushunarli formada morfem va sintaktik tahlilini yaratib berish. Birinchi navbatda menga o'zbek tilida so'zlar va yana keyin so'z darajasidan keyin gap darajasida qanaqa tahlil qilinadi. Juda lingvistik bo'lib ketmayaptimi? Ну, в принципе, бор гапте, агар ўзи тилшуносликни ўзида муаммо бўлиб турса, уни қанақа қилиб компютерга ўргатиш мумкин? Демак, биринчи навбатда,
سوز درجة استيام كين تشاليك جاب درجة استيام أوزبك تلنا سينتاكس ومارفيم تحليل لنا ستاندارت جسالوش كيرك بني چون بيتا يخلت قدرة تزيمة بولش كيرك شونجا قراب بز أولارنا أحتمات لاشترش مز كيرك بنا تشقارة خب بو مسالي چلد ديليك أوزبك تلنا ماشينا تحليل قلوات لنجوستيك جهتان تحليل قلوات ديليك وسكين بنا كين متن تحلیلی گذاشته بوده. متن در جلسه ده که تخصص دیگه اخبارات لب لنش لالیده. و اوندا کهیان که تا متن قص خطرش یا که قص متن لرنا اکنون چه کینگای ترپ کپراق ایجاد کردنه بر متن یادت بیارش یا که اونو ترجمه سه یا که متن ده aynan bir spesifik faktlarni izlab topish kabi topshiriqlarni bajara oladi. Bularni tagida hammasi oddiy lingvistik qoidalar bo'lishi kerak. Biz o'zimiz tilimizni oxirgacha tushunib olib, uni tahlil qila olsak, keyin kompyuterga uni o'rgatishimiz mumkin. Bundan tashqari, xo'p, tilni lingvistik tahlili hal qilindi deylik. Uni mashina o'qitaldik deylik. Bu yetarli bo'lmaydi. Chunki axborot kam. Buning uchun mavjud yozma manbalarni raqamlashtirish yechim bo'lishi mumkin. Bizda ko'p baribir kitoblar, qo'llanmalar, darsliklar raqamlashtirilmagan. Ularni raqamlashtirib korpusni kengaytirsak, undan keyin til uchun qilishimiz mumkin bo'lgan texnologik yangiliklar dasturlar ko'payishi mumkin. Tahliliy suhbat uchun Arofat sizga rahmat aytmoqchiman. Aynan siz kabi yoshlarimizning tilshunoslik hamda kompyuter lingvistikasiga bo'lgan qiziqishingiz bizdagi bir qator muammolarga yechim bo'la oladi degan umiddamiz. Sog' bo'ling. Rahmat.